Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımıza başlayımız. Leksiya da Sadaka Curozu Washington'dan sözleyimiz vatandaşlar. Bugünkü İslah 2021 yıl 2. ayının 9. gün heptiki seyşembe. Vaziyet doğrusu diyip kısak, onu koyup duraylı, bunu koyup duraylı. Amerika Koşmuş Ştatları Devlet Müdafiye Ministerliği'nin bayanatçı Korbi efendim, axbarat e'lon qilish yig'inida muxbirlar qo'ygan savollarga javob berganda Uyg'urlar to'g'risi to'xtaldi vatandoshim. Men buni alohida bir xabar deb o'ylayman. Shundaqla balki Amerika Qo'shma Shtatlarining alohida bir siyosiy deb o'ylayman. O leksiyalarga kelishdan burun avval sizlarga mening bugun so'zlaydiganim tungi so'zlagan leksiyamning oxirida bir leksiya çıkmaya kaptı vatandaş. Bir leksiya düşüp kaptı. Bugün şunu toluqlagan halda anda sizlerge o toğudu toxtalımız hürmetlik vatandaşı. Düşüp qalan leksiyani bir oqib ötey evvel. Tününkü leksiyanın davamı. Bir mezgil kızgın haydakçılık qilishga aylan. Klub havuz. O'ttirga chiqishdan burun, ya'ni klub a'zolari o'ttirga chiqishdan burun hozir bu yumshoq detal deb ataldi torbetlarida. Jungoda bir necha adreslik ovoz. Ya ovoz to'liq bevosita anglatish. Yani bu Xitoy tilida boka deyildigan torbeti sahnasi bor edi. Bir nafar tordosh mundaq ko'rsatdi. Klub a'zolari Jaji ovozton, Jaji Xitoycha qo'ygan ismken Jaji ovozton rayini bilan ba'zi alohida o'xshashliqlarga ega. Musobaqa o'yinlaridagi kichik bolalar o'ynaydigan o'yinlar Musobaqa o'yinlarida ya ovoz toni bu Xitoycha ism ekan, shuna qo'yilgan ekan ovoz toni. Gruppasining paranglashish iqtidori qarshilanadi. Nurg'unlagan taksi shofirlari va qora mashina haydaguvchi shofirlar davomli undador ba'zi ovoz to'liq parang tartiblarini anglaydi. Klub a'zolarining boshqalarga o'xshamaydigan taraflari shuki, mask elib kelgan cho'lpon unimidan boshqa, mask degan ismni yuqori tanishtirdik, elib kelgan cho'lpon unimidan boshqa uning echib etilgan xoslig'idir. Demak, mushu yumtalning boshqa alomatlari, texnik alomatlarini qo'yib turayli, eng nochiri echib etilgan. Daqaq emas, echib etilgan alohidligidir yoki xosligidir. Bu ijtimoiy aloqa supsida to'rdoshlar o'xshash bo'lmagan klublar qatnasha oladi. Masalan, o torbiti bu torbiti echib olgandek hozircha o'xshash bo'lmagan klublarga qatnasha oladi. Ya'ni o'xshash vaqtda o'zining paranglashish salonini qura oladi. Mavzu belgilayoladi. Xohlagancha paranglasha oladi. Demak, bu so'z matbuot erkinligi degan gap vatandosh. Amerika ovozining muxbiri klub a'zolariga kirib, klub a'zolari gruppasiga kirib, darhol tuvandagi muhim mavzularda jungo tilida paranglashish hujrallarini bayqadi. Muxbir siyosatda to'g'ri bo'lmagan gruppalar ichida to'rdoshlarning sobiq prezident Trumpning Amerika siyosatiga paydo qilgan ta'sirini Jungo, Hong Kong, Tayvan 3 burjak rayonida atkan choy hujrasida paranglashish. To'rdoshlar dal hozir dunyoning har qaysi joylarida ayollarning ijtimoiy o'rnini muhokama qilishga boshladi. Bir xil deb qo'shimcha mavzu qo'yilgan rom, ya'ni hujra
Bugün doktor Li Williang'ның hatır günü. Li Williang'ны əsləş qəhrəman bolğanlığı üçün əsləş emas. Belki o faqat bizga o'xshash oddiy odam bolğanlığı üçün əslaymiz deyildi. Kilop a'zolar to'rdoshlar ovoz orqali fikr almashtirdi. Xat uralmaydi, ovoz tarqatalmaydi, film qo'yib berolmaydi. Demek ovoz orqali anglaydi, o'zi ovoz tarqatalmaydi degan gapni men tushunmadim vatandosh. Film qo'yib berolmaydi. Növbəti kilop a'zolari to'rdoshlarning ko'p qismi fan texnika sohasi, matbuot sohasidagilar, madaniyat mulozimatchilari, ilm-fan xodimlari, mablag' solg'uvchilar qatorliq ma'rif tarbiyalanish saviyasi eng yuqori saviyali kishilardir. Kişiler paranglışqa qatnaşqanda ovozni elib qalalısımı, lekin mazmunlarini ap tasaqlığılı bolmaydı. Yeni Amerika vahbisi, sirliq iqtisod tadqiqotchisi Wei Guangming mundaq dedi. Kilop a'zolari hujrasi da keng kushodi fikr qilish ixtiyorliqqa ega. Bu Jungo'nun içinde ve Jungo'nun sırtıda bolsun, Jungo muammalarıga, mavzularıga köngül biladiganlarni intayin qiziqtirdi. Demek şu cümlenin ma'nosi yol açılıp gitti. İnternet temi açılıp gitti. Bunun Jungo hükümet ya Xitay hükümeti qandaq inkas qaytırdı, texi bir narsa kemmidi. Yani bunu aldığımızda kütümüz vatandaş demek tor açılıp gitti degan gap bolsun. İntayin qiziqtirdi. Uyg'uriston, Hong Kong, Tayvan, yuqumliq virus, Li Williang, Jungo'da boshqariladigan tor betlarga chiqish mumkin bo'lmagan mavzular va muammolar musha haftadan boshlab parangchilar hujrasida muhokama qilinishga boshladi. Yani bu ruhbire bu şabzası hürmetli vatandaşım, Uyg'uriston, Hong Kong, Tayvan, yuqumliq virus, Li Williang, Jungo'da boshqariladigan tor betlarga chiqishi mumkin bo'lmagan mavzular va muammolar musha haftadan boshlab parangchilar hujrasida muhokama qilinishga boshladi. Demak, oldimizga o'tib ketgan hafta muhokama qilinishga boshladi. Kilop a'zolari kunlarning birida Jungo'ning senzor qilishi bilan taqlib qilish ehtimolligi masalasida Wei Guangming mundaq dedi. Agar kishilarning muhokama qilish maydoni bir o'rindan yana bir o'ringa yo'tkiladigan ish bo'lsa, Jungo hukumati buning taraqqiyotiga yaqindan diqqat qiladi. Muşu bir o'rindan yani bir o'ringa yo'tkiladigan degan gapni men tushunmadim. Balki Uyg'ur yoshlari tushunishlar vatandoshlar. Demak, bu yerda gap nim bo'lyapti? Hozir endi buning davomini anglaysizlar.